U Q lidagi ruhkani kaltirab stolga Q'gi. Ozda bita imzo kolgan edi. Solos. Atrofida esa kulgi. Musika va hashamat. Milyarderlarga ehos rohdestvo bazmi kuyezji in davom etardi. Hech kim bilmadi. Aynan shu lahzada Malohat hayitova nafaqat nikohini, balki butun hayotini tugatayotganini. Ammo u bilmagan yana bir haqiqat bor edi. Bu yoshlariyuni sindirish uchun emas, balki butunlay boshqa, hayratomuz taqdir sari yetaklash uchun to'kilayotgan edi. Malohat Hayitova 28 yoshida hayotdan juda ko'p narsa kutmagan edi. U faqat tinchlikni, hurmatni va dirovning yonida o'zini yolg, his kelmaslikni so'lardi. Lekin taqdir uni Otabek Mirzayev degan inson bilan bog'lab igandi. Toshkentdagi eng mashhur biznes imperiyalaridan birining egasi. Omma oldida doim tabassum bilan yurgan. Lekin uyda sovuq devorda kim turadigan erkak bilan. Ularning nikohi boshida ertakka o'xshagandi. Qimmat sovg'alar, hashamatli safarlar, katta uy. Ammo vaqt o'tib, Malohat tushundi. Oltin qafas ham bir qafas bo'lib qolaveradi. Ro'ydestvo kechasi Otabek har yili bo'lagani kabi ulkan ziyofat uyushtirdi. Bu kecha uning uchun biznes hamkorlarini, chet ellik investorlarni hayratga solish uchun yana bir imkoniyat edi. Malohat esa bu bazmda shunchaki bezak, qimmat libosdagi sukunat edi. U oq rangli, oddiy, lekin nafis ko'ylak kiygan. Yuzida majburiy tabassum bilan mehmonlar orasida yurardi. Hech kim uning yuragida bu ronlar ko'tarilayotganini sezmasdi. Bazmning o'rtalarida Otabek Malohatni chetga chaqirdi. Uning lida yupqa yild bor edi. Ovozida hissiyot yo'q, ko'zlarida esa shoshilish. Bu faqat rasmiyatchilik, Malohat, dedi u sovuqqina. Biz bir-birimizga begona bo'lib bo'ldik. Imzo yo'san? Ikkovimiz ham erkin bo'lamiz. Shu payt Malohat atrofga qaradi. Kulayotgan odamlar, musika, qimmat sharoblar va o'zining ichidagi bo'shlik. U o'sha lahzada hamma narsani tushundi. U bu hayotda hech qachon Otabek uchun muhim bo'lmagan. Lari titrab, ko'zlariga yosh to'lib, Malohat ozga imzo chekdi. Bir tomchi yosh ozga tushdi va siyohni yoyib yubordi. Otabek bir zum ham istamadi. o'zni olib, go'yo oddiy shartnoma bitgandek ketdi. Bazm davom etdi. Malohat esa odamlar orasida yolg, qolib ketdi. U o'sha kecha uyga qaytmadi. U shaharning narigi chekkasidagi kichkina mehmonxonaga bordi va birinchi marta baland ovozda yig'ladi. Yuragi o'rib, ammo ichida nimadir o'nayotganini sezib. Ertasi kuni Malohat hayotini noldan boshlashga qaror qildi. Otabekdan qolgan pullarni emas, o'zi mehnatini tanladi. U universitetda o'qigan, lekin turmush sabab ishlamagan edi. Endi esa oddiy dizayn studiyasiga ishga kirdi. Hamkasblari orasida u kamtar, ammo nihoyatda mehnatkash qiz sifatida tanildi. Kunlar o'tib, Malohat o'zini topa boshladi. Har bir kichik yutuq unga ziga bo'lgan ishonchni qaytarardi. Bir kuni studiyaga yangi mijoz keldi. Uning ismi Javlon Rahmonov edi. U sokin, muloyim, lekin nigohida chuqur fikr bor inson edi. Javlon yirik texnologiya kompaniyasining asoschisi bo'lsa-da, bu haqda maqtanmasdi. U Malohat bilan loyihalar ustida ishlarkan, uning iste'dodini, halolligini payqadi. Ular ko'p gaplashardi. Hayot, orzular, kuyovlar haqida. Malohat birinchi marta kimdir uni tinglayotganini his qildi. Vaqt o'tib, ularning o'rtasida do'stlikdan ham chuqurroq to'y. U paydo bo'ldi.
Javlon Malohatning o'tmishini bilib, unga achinmadi. Aksincha, uning kuchiga qoyil qoldi. Ba'zi ayollar sinish uchun emas, qayta tug ilish uchun laydi, dedi u bekuni. Bu so'zlar Malohat yuragida chuqur iz qoldirdi. Oradan bir o tedi, Rojdestvo yana yaqinlashdi. Bu safar Malohat uchun. Bu bayram qo. Arkiuvi emas, umid ramzi edi. Javlon yuni oddiy, lekin samimiy kechki ovqatga taklif qildi. Hech qanday hashamat yo'q. Qo edi. Faqat iliq muhit va chin tabassum. O'sha kechada Javlon Malohatga turmush qurishni taklif qildi. U qiymat uzuq emas, balki kelayak va hurmat va'da qildi. Malohat-ko 7 yosh bilan rozi bo'ldi. Bu safar bu yoshlar o'rikdan emas, bahsdan edi. Yillar o'tib, Malohat o'zi studiyasini ochdi. U ko'plab ayollarga ish berdi. Ularga o'zi oyoqlarida turishni o'rgatdi. Bir konferansiyada o'qitilmaganda Otabek Mirzayev bilan yana uchrashdi. Otabek yo'q, charchagan, ko'zlarida pushamon bor edi. Malohat esa o'ziga ishongan, sokin va bahsli edi. Ular qisqa suhbatlashishdi. Otabek past ovozda, sen o'shanda ketmaganingda balki hammasi boshqacha bo'larmidi, dedi. Malohat muloyimlik bilan javob berdi. Yo'q-ku, men ketmasam, bugungi o'zim bo'la olmasdim. Malohat u solni tark etar ekan, yuragida o ilik-ku edi. U o'sha Rojdestvo kechasini esladi. Ko'z yoshlari bilan qo'yilgan imzoni endi u bilar edi. Ba'zan eng o'rikli yakunlar eng buyuk boshlanishlarga eshik ochadi. Uning hikoyasi shuni isbotladi. Insoniy boylik emas, hurmat va muhabbat chinakam boy qiladi. 5A agar bir kun ko'ziz yosh bilan imzo yesangiz ham, bu sizning oksiringiz emas, balki haqiqiy hayotingizning boshlanishi bo'lishi mumkin.